Siroj akamni sevib qolgansan a? Yo'q, jinnimisan? Nima bo'lmasa ko'rishib yuribsan? Mana taksida olib yuribdi. Tekinga ovqat yeyapman. Zo'ru, ekonomda. G'alatiroqmisan? Ovqatingni to'lab olib yurishga boshqa yoshroq bolalar yo'qmi? Ular bunaqa pul ishlatmaydi. Mani erkaliklarim ko'taradilar. Menimcha sevib qolgansan, tan olging kelmayapti. Qizg'amassanmi yoki? Yo o'zing sevasanmi? Yo'q, akamlar-ku. Qizlar, qalaysizlar? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Va alaykum assalom. Baqalo? Keling. Qorningiz ochmi, Siroj aka? Och. Nima yeysiz? Men mana shuni yeyman. Nima manikidan yerkansiz? Ana boshqa zakaz qiling. Men shuni yeyman, ber. Yo'q, yo'q. Ber, ey, ber. Boring, o'zingizga boshqa olib keling. Ber. Yo'q. Bo'pti, bitta tishlik beraman. Bitta, kichkina. Kichkina tishlayman. Kamroq tishlang. Kamroq tishlayman. Siroj aka, Ov. kenayim kelin qidiryotgandilar-yu. Men sizga kelin topdim. Kursdoshimiz bor, Nasi. Zo'r qiz. Chiroylimi? Chiroyli qiz. E, nasib bo'lmaydi. Bitlaq qiz u. Zo'ru? E. Bitlab yurasizmi keyin? Bitlab maza qilib yuramiz. Bo'lmaydi, bo'lmaydi. Nima bo'lmasa ekan? Men aytdim, bo'lmaydi. Nima rashk qilyapsanmi? Manmi? Siznimi? Hechamda. Ha, jinniroqmisizlar? Voy, ko'zing yetib turibdi-yu. Hechamda. Siroj akamni sevib qolgansan a? Yo'q, jinnimisan? Nima bo'lmasa ko'rishib yuribsan? Mana taksida olib yuribdi. Tekinga ovqat yeyapman. Zo'ru, ekonomda. G'alatiroqmisan? Ovqatingni to'lab olib